İnkas qilinishcha Çöçek viloyatining Chag'antoqay noyasidagi yosh chelishchi qizlar bo'lad Qozog'istonlik naqshchi Didor Qomiyevning naqshini TikTokqa chiqarganligi uchun o'tgan yili 7-joyda tutqun qilingan. Ma'lum bo'lishicha, mazkur naqshining mazmunidagi urf-odatga varislik qilish tashabbusi diniy radikallikning tashviqoti deb qaralib, 20 yoshlik chelishchi qizlar bo'lad 15 yillik kesib etilgan. Qozog'istonning lager shoidi Baqit Aliyning Erkin Osiyo radiosiga inkas qilishicha, Qastar Polat Qozog'istonki san'atkor Didor Qomiyevning naqshini TikTokqa chiqarib do'stlar bilan o'rtoqlashganligi uchun o'tgan yili 7 oyda tutqun qilingan va 8 oyda 15 yillik kesib etilgan. Uningdan sirt uningga yana 30 ming yuan jarimani qo'yilgan. Ma'lum bo'lishicha, bu yil 20 yoshga kirgan Qastar Polat Chag'antoqay noyasining qarg'ay yesidan bo'lib, u o'tgan 3 yilda cho'chak bo'yicha chilishish musobaqalarida orqa-orqadan birinchilikka erishgan. Izmirdagi yer tavrashdan 91 soatdan keyin yana bir mo'jiz ko'rildi. 4 yoshlik Olayna xaroblikdan sog'-salomat qutqizib olindi. Bundan burun yer tavrib 65 soat o'tganda 3 yoshlik qiz Alif Parinchi xaroblik ostidan yaralangan holatda chiqarilgan edi. Turkiya Sayyiya ministri uning salomatlik ahvolining yaxshi ekanligini bildirdi. Ularning qutqizib olinishi yer tavrashdan keyingi izlash qutqizish xizmatlariga yangi bir umid bag'ishladi. Juma kuni Turkiya vaqti soat 14:51 minut o'tganda Ege dengizida Izmirning Safarihisar noyasidan 17 km uzoqlikdagi dengiz tavalligida 6.6 ball yer tavrashi yuz bergan edi. Hozirgacha o'lganlarning soni 100dan oshgan bo'lib, izlash qutqizish xizmati davomlashmoqda. Avstraliya pul muomila gezdi Xitoy hukumatining 2 milliondan ortiq olimning uchirini saqlaydigan sonliq ma'lumot ombirini o'ttirg'i chiqardi. Egilinishcha chet ellik oshxo'shlik shaxslar sonliq ma'lumot ombiri yadro va boshqa muhim sohalardagi minglagan donliq olimlarning shaxsiy uchirlarini, hatto ularning tuqqanlarining adresini ham o'z ichiga oladi degan. Avstraliya pul muomila obzorida uchirlarning ochiq kodlardan to'planganligi aytilgan. Washington Post'si GS'ning xabariga qaraganda, Shenzhen Jinhua sonliq ma'lumot texnikasi nomli Xitoy shirkati ijtimoiy aloqa tori va tor sonliq ma'lumotlardan to'plangan uchurlarni bir yerga jam qilgan bo'lib, Xitoy armiyasi, hukumati va shirkatning o'zining savdo xaridorlariga uchur ta'minlagan. Bu sondanda 2 million kishining uchuri bor bo'lib, buning ichida kam deganda 50 ming odam Amerikaning yadro olimlari va harbiy amaldorlar ekan. Egilinishcha Xitoy dengiz qirg'i muhofazat atirtining paroxtlari Sharqi dengizdagi Yaponiya kontrolligidagi talash tortishdagi Sinkoku orli atrofida aylanib yurgan. Yaponiya dengiz qirg'i muhofazat atirtining bayonotiga qaraganda, Yaponiya dengiz tavalligining sirtidagi qo'shni rayonda ko'rilgan 4 Xitoy paroxti talash tortishdagi orollarga yaqinlashgan. Kyodo'ning so'ziga qaraganda, Xitoy paroxtlari bu yil jami 283 kun orollarni chorlagan. Tokyo hukumatı oktyabrda paroxtlar Yapon dengiz tavalligiga kirgandan keyin Beijing hukumatiga diplomatik norozilik bildirgan. Avstriyaning poytaxti Venadagi Yahudi ibodatxonasiga yaqin joyda qurolli hujum yuz berdi. Egilinishcha hujum qilguvchilardan biri soqchilar tomonidan o'ldirilgan. Hujumda 2 kishi hayotidan ayrilgan bo'lib, bir turkiy fuqarosi o'z ichiga olgan 15 kishi yaralangan. Avstriya bosh ministri Sebastian Kurz bu voqeani qabih terrorlik hujumi deb tasvirladi. Ichki ishlar ministri Karel Nehammer kam deganda bir hujumchini tepish uchun keng ko'lamli harakatlarning ilib berilayotganligini e'lon qildi. Avstriya hukumatı ammaga sirtqa chiqmaslikni tavsiya qildi hamda 3 noyabr maktablarning bir kun taqiladiganligini e'lon qildi.